Kadastr muhandislari faoliyati qanday amalga oshiriladi? Kadastr agentligi ko'chmas mulk bo'yicha kadastr muhandislariga malaka shahodatnomalarini berish, uning amal qilishini to'xtatib turish, tugatish va bekor qilish vakolatiga ega. Davlat kadastrlar palatasi ko'chmas mulk obyektlariga kadastr hujjatlarini rasmiylashtirishda Davlat kadastrlar palatasining tarkibiy tuzilmalari hamda kadastr muhandislari faoliyatini muvofiqlashtiradi va monitoringini amalga oshiradi. Kadastr muhandislarini intizomiy javobgarlikka tortish masalasini ko'rib chiqish bo'yicha takliflarni vakolatli organlarga kiritish, kadastr muhandislariga berilgan malaka shahodatnomalarining amal qilishini to'xtatib turish, tugatish va bekor qilish bo'yicha takliflar kiritish. Kadastr muhandislari faoliyatida yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklar bo'yicha kadastr agentligi tarkibidagi komissiyaga taqdimnomalar kiritish vakolatiga ega.